Assalomu alaykum, hurmatli televizor ko'ruvchilar. Uyg'ur televiziyasining kundalik xabarlarini ko'rishinglarni qarshi olamiz. Xitoy kommunistlari Sharq Turkistondagi Uyg'ur yosh o'smirlarni Xitoy o'lkalaridagi maktablarda o'qitishni planlamoqda. Xitoy Zumrat Davudning aksini singlisining xalqaro bergan guvohlikka qarshi so'zlatkizdi. Amerikaning danglik karton filmi Janubiy bog'chada Xitoydagi lager va fikr erkinlik masalasi tema qilindi. Turkiya xalqi askarlarning g'alabasi uchun duo qilmoqda. Tövəndə diqqətinizə xəbərlərimizdən təfsili məzmunlarda bolsun. Xitay Ma'arif Ministerliğinin Xitay ülkelərə yetkəb oxutulub atqan Uyğur balalarının yaş çəkilməsini tövəllitib, 6-7 yaşlardakı balalarını yetkəb oxutishni planlab atqanlıq aşkarlanmaqda. Zimistan toruning xabar qilishicha, mazkur planning maqsadi Uyğur balalarini butunlay xitoylashtirib, ularning urf-odat va yemak-ichmak odatlarini kichikdan boshlab o'zgartirish ekan. Shundaqla navbat Xitoy hukumatining eng kichiki 14 yoshdagi Uyg'ur balalarini Xitoy o'lkalarida haqsiz o'qitib atganligi. Buning kishilarda atalmish bu xil imtiyozning orqasidagi maqsad nima degan savol paydo qilganligi ta'kidlangan. Xabarda bir kasbiy texnik maktabining yetakchisi bu planning orqasidagi maqsad haqida to'xtalib, uning Xitoy rahbarlarining atalmish dono fikr ekanligi, bu ularning xitoylashishini ilgari surib qolmay, ota-onalarning chatoq terishining oldini oladiganligi, ularning bolalarining ishkirda Xitoylar bilan birga yashab isyon ko'tarishga petinolmaydiganligini, hozir mazkur maktabda 500 ga yaqin Uyg'ur, qozoq bolalar o'qiyotgan bo'lib, ularning qattiq kontrol qilinadiganligi, ona tilida so'zlashi, dinga ishonishi, sirt bilan aloqa qilishi qattiq cheklanadiganligi, maktabdagi yetakchi o'qituvchining ularga berilgan vazifasini rad qilishga bo'lmaydiganligi, buning davlat bergan siyosiy vazifa ekanligini bildirgan xabarda ilgari surishcha, Xitoyning boshqa o'lkalaridagi Uyg'ur o'quvchilarining ahvoli mo yuqorqisiga o'xshash ekan. Tianjindagi bir Xitoy yetakchi o'qituvchi Uyg'ur o'quvchilar haqida to'xtalib, o'quvchilar bilan aloqa qilish jarayonida ularning turmushga bo'lgan tonishi, qimmat qarashi, masalaga qanday hukm qilishi ta'sirga uchraydi. Bu o'quvchilar Shinjongga qaytib borgandan keyin Kompartiyaning rahbarligini qabul qiladi va uni qo'llaydigan bo'ladi degan. Navbatda xalqaro Xitoy hukumatı Uyg'urlar qarata madaniyat qirg'inchilik qilib berish bilan ayblanmoqda. Erkin Osiyo radiosi xabari. Xitoy hukumat taratqullaridan yer shari vaqti gezdi 13-oktyabr kuni lager shahidi Zumrat Davudning akisi Abduxilil Davudning o'z singlisi Zumrat Davudning bayonlarini inkor qilib bergan videolik bayonotini e'lon qilib, Amerika tashqi ishlar ministri Mike Pompeoni Uyg'urlar haqida fitna ig'vo tarqatdi deb hujum qilgan. Hozir Urumchi yangi shahar rayonidagi mehmon kutish yo'li mahalla komiteti darvozasi bo'lib ishlayotgan Abduxilil Davud Zumrat Davudning cho'ng akisi ekan. Yarshar vaqti gezdi o'zining mazkur xabarda Kovisho nomli Xitoycha ijtimoiy tarqatuvda tarqatilgan Abduxilil Davudning videolik bayonotini paket sifatida ishlatgan. Abduxilil Davud singlim azaldan majburiy tarbiyalashga bormagan, majburiy tug'ut cheklash operatsiyasini qildirmagan. U baliyatga o'smisi bo'lib qolib, o'z ixtiyorligi bilan doktorxonaga berib operatsiya qildirgan. Amerika ministri Pompeo apandi, siz rost gap qilsangiz, singlim Zumrat Davuddan foydalanib yolg'on gap to'qimagan bo'lsangiz, bizning xotirjam turmushimizga daxl yetkazmagan bo'lsangiz degan. Erkin Osiyo radiosining qayta ziyoratini qabul qilgan Zumrat Davud 12-oktyabr kuni dadasining shuningdan bir kun ilgari vafot bo'lganlik xabarini bir Xitoy qo'shnisi orqali bilganligini, musibat ichida turibmi oilasidan hol so'rayolmay turganida akasining bu videolik bayonotini ko'rib intayin bearam bo'lganligini, shundaqla dadasini Xitoyning besimlariga bardoshlik berolmay bu dunyodan ko'z yumdi deb o'ylab qattiq azoblanganligini bayon qilib, video ilingan uy akasi Abduxilil Davudning uyi ekanligini, ammo bu videoning majburiy ilinganligi bir qancha tarafdan chenib qolganligi, ya'ni videoning o'lchamlik medirlamay ilinishi uning telefonda e'linmaganligi va tayyorlik bilan suratga e'linganligini, akasining hech qachon ijtimoiy taratqularni yoki applarni qo'llanmaydiganligini, boshqa oila a'zolarining Xitoy hukumati tomonidan eg'ir besimlarga uchirganligini, shundaqla bir qancha ilgari mahalla soqchilaridan qaytib kelishi haqida telefon orqali tahdid qilishiga uchirganligini bildirgan. 24-sentabr kuni Birlashgan Davlatlar Tashkilotining 74-navbatlik umumiy kengashi echilayotgan bir paytda Amerika tashqi ishlar ministrligining o'rinlashtirishi bilan Shinjongdagi kishilik huquq krizi sistemasida bir muhokama yig'ini uyushtirilgan edi. Bu yig'inda lagerdan qutulib chiqqan va hozir Amerikada turayotgan lager shahidi Zumrat Davud o'zining Xitoy doiralari tomonidan 2017-yil 31-mart kuni uyidan sababsizlik tutqun qilinib, 24 soat bo'yicha so'roq qilingandan keyin lager qamab qo'yilish jarayonlarini va u yerda ko'rgan ahvollarini qisqacha so'zlab o'tgan va xalqaro jamoatdan Uyg'urlarga yordam berib bu zulmdan qutuldirib olishni talab qilgan edi. Amerika tashqi ishlar ministri Mike Pompeo 2-oktyabr kuni Katolik dini dunyosining markaziy Vatikanda o'tkazilgan bir diniy erkinlik yig'inida nutq so'zlagan. O sözüdə Uyğur lager şahidi Zumrat Davudning kechirmishi haqida alohida to'xtalib, Xitoy hukumatining Uyğur qatorliq musulmonlarga yurgizayotgani g'oyat zo'r kishilik huquq tafsandchiligidir degan edi. Men Zumrat Davudning aksi Abduxilil Davud yaqinda tordi Amerika ministri Pompeo apandimning singlimning ustidan topgan fitna va yolg'on gaplarni ko'rdim.
Janubiy Bag'cha Amerikada 1997-yili qo'yilishga boshlagandan beri kundalik ijtimoiy va siyosiy masalalarni tema qilgan o'zgacha uslubi bilan yuqori ko'rilish nisbatiga erishib shuhrat qozongan cho'nglar karton filmidir. U Emmy televiziya mukofoti qatorliq nopusliq mukofotlarga erishish bilan birga yana Oscar film mukofotiga nomzod ko'rsatilgan. Amerikadagi keng ommaga xitob qiladigan mushundaq bir karton filmning 2-oktyabr kuni tarqatilgan 23-fasllik 2-qismida Xitoydagi siyosiy vaziyat va u keltirib chiqarayotgan oqibatlar bosh tema qilingan. Mazkur karton filmi Amerikaning Kolorado shtatida yashaydigan Stan Marsh, Kayli Proflowski, Erik Cartman, Kenny McCormick qatorliq 4 o'g'il bola personajning hikoyalari asosida davom qiladi. Kolorado shtati Amerikada kandir terish va setish qonunli qilingan oz sondagi shtatlarning biri bo'lib, karton filmning 2-oktyabr kunidagi soni bosh personaj Stan Marshning kandir etizliqi bo'lgan dehqon dadasi Randining bir kuni tuyuqsizlik boy bo'lish uchun Xitoyga o'xshash ko'p nupusli bir davlatga berib tijorat qilishdan iborat bir o'y fikri kelishi bilan boshlanadi. Dadarandi Xitoyga qarab yo'lga chiqqan. U Xitoyga yetib kelgandan keyin chamadonda kandir bo'lganlikdan ayirdirimda tutqun qilinib lagerga qamaladi. Janubiy Bag'cha karton filmining bu qismida Sharq Turkistonda navbatda 2 milliondan ortiq kishi qamalib, kundalik ming yuvish harakatiga uchrayotganligi va shundaqla ularning lager atrofida qurilgan zavodlarda majburiy emgakka selinayotganligidek vaziyatni obrazli qoldi yoritib bergan. Randi lagerda kishanlanadi. Tayoq yeydi va bir zavodda majburiy emgakka selinadi. U bu jarayonda boshqalarning qiyin qistoq elinganligini ko'radi. Bir kun soqchi uning qo'liga bir parcha qog'ozni tutqizib, uni qiynab turib qo'lidagi qog'ozni o'qishga buyruq qiladi. Uning bilan u qog'ozga yozilgan "Men Xitoy Kompartiyasining a'zosi bo'lganligimdan to'liq faxrlanaman. Partiya shaxsdami muhim o'rinda turdi" degan so'zlarni o'qiydi. U yana birining lagerdagi soqchilar tomonidan naq maydonda etib o'ldirilganligini ko'radi. Mazkur karton filmda yana lager kameralarining odam bilan to'lib toshganligi va tutqunlarning hojat ishlarining yana shu kamerada bo'ladiganligini yoritib bergan. Mazkur karton film ko'rsatilgandan keyin ijtimoiy taratqularda kuchli qo'zg'olon qo'zg'ab, lager masalasining tilga ilinishi Uyg'urlarning kuchli olqishiga erishgan. Bugun Hollywood xabarlar gazetining xabar qilishicha, Janubiy Bag'chaning 2-oktyabr kunidagi qismida Xitoy va uning kontrolida qolgan Hollywood qattiq tanqidlanganlikdan Xitoy hukumatı mazkur karton filmini Xitoyda cheklagan. Uning butun qismlari, hatto u vaqtdagi munozirlarmi Xitoydagi torlardan butunlay o'chirilgan. Turkiya xalqi askarlarga duolar bilan madad berdi. Turkiya armiyasining Suriyadagi Fırat daryosining sharqiga qarata tinchlik bo'liq harbiy harakatini boshlashi bilan Turkiyadagi barliq masjidlarda bomdod namozida bir tutash Fath surasi o'qilmoqda. Diniy ishlar boshqarmasi boshlig'i Ali Arbash Anqaradagi Hoji Bayram Vali jamoasida Fath surasini tilovat qilgandan keyin askarlarga duo qildi. İstanbuldagi cho'ng kichik masjidlarda Fath surasi o'qilib, Turkiya askarlarining g'alabasi uchun duo qilinmoqda. Xabarlarimizni ko'ringlar, rahmat. Ko'rishguncha omon bo'linglar. Xayr xo'sh, Allohga omonat.